Major zaliga borgan bo'lsangiz, yuqoriga, ya'ni baklashkalarni suv to'ldirgan holda assalomu alaykum azizlar. Mazkur videorolikda sizlar bilan birgalikda uy sharoitida ko'krak muskullari uchun ajoyib mashqni ko'rib chiqamiz. Ko'krak muskuli uchun, ya'ni uy sharoitida eng zo'r mashq bu atjimaniyadir. Lekin atjimaniyani bajarishda ham bizga ba'zi bir narsalar kerak bo'ladi. Ushbu narsalar barchaning uyida bor narsalar. Mening uyimda gantel, shtanga va hokazo shunga o'xshagan narsalar umuman yo'q bo'lgan taqdirda ham barchamiz uyda topiladigan narsalardan foydalangan holda ushbu atjimaniyani bajarib o'tamiz. Demak, bizga kerak narsalarni ko'rsatib o'taman. Birinchisi bu oddiy baklashkalar, suv to'ldirilgan baklashkalar. Kattasidan hattoki kichkinasigacha bor, ko'rib turganingizdek. Ikkinchisi bu oddiy rukzak, ya'ni sumka deymiz. Hammani uyida bor bu narsa, mening uyimda yo'q degan insonni o'zi yo'q. Va uchinchisi oddiy stul kerak bo'ladi. Demak, azizlar, atjimaniyani bajarish tartibini barchamiz juda yaxshi bilamiz. Lekin yana bir narsaga e'tibor berib o'tishimizni so'ragan bo'lardim. Bunda siz ko'krakni o'ziga, ya'ni tripsga emas, ya'ni qo'lni orqasiga emas, boshqa joylarga emas, yelkaga emas, aynan grud, ya'ni ko'krak muskulini o'ziga nagruzka berish uchun va shug'ullantirishimiz uchun atjimaniya mashqini ba'zi bir joylariga e'tibor berishimiz kerak. Demak, qaysi holda atjimaniyani agarda siz qo'llaringizni yaqin qo'yib, bir-biriga yaqin qo'yib qo'ygan holda bajarsangiz, bunda ko'proq ko'krak muskullari ham ishlaydi, lekin ko'proq bunda trips, ya'ni qo'lning orqa tomoni ham ko'proq ishlaydi. Shuning uchun mana bunda yerda ko'proq trips ishlaydi. Ko'proq trips ishlaydi. Buning uchun biz qo'llarni kengroq qo'ygan holda, buni ahamiyati yo'q, musht bilan qo'yasizmi, qo'lni ochgan holda qo'yasizmi, buni farqi yo'q, lekin kengroq qo'ygan holda bajarib o'tamiz. Demak, bu oddiy, ya'ni qo'shimcha yuklar bilan bajara olmasangiz, bajara olmaydigan insonlar uchun oddiy atjimaniya taqdimini ko'rib chiqamiz. Mana shu tarzda bajariladi. Ikkinchi, ya'ni atjimaniyani ikkinchi xili bu, o'zingiz bilganingizdek, kam kimdir biladi, kimdir bilmaydi, qo'llar juda keng qo'yiladi. E'tibor beramiz, barmoqlarimiz tashqariga, ya'ni qarama-qarshi bir-birlariga qo'yilgan holda ko'krak muskulini iloji boricha tortib, mana cho'zgan holda bajariladi bu ushbu atjimaniya turi. Mana shunday bajariladi. Agarda mazkur atjimaniya mashqlarida mening ko'kragim umuman o'zgarmayapti, ya'ni kattaroq abyomga ega bo'lmayapti deydigan bo'lsangiz, bunda yuqorida aytib o'tganimizdek ruksakka suv to'ldirilgan baklashkalarni solamiz. Siqqanicha. Demak, yana yopamiz. Va xuddi o'xshagan ishga yoki mashg'ulotga ketayotgandek orqaga taqib olamiz. Va atjimaniya qilishni boshlaymizlar. Mana shu tarzda bajaramiz azizlar. Demak, bularni necha marotaba va necha podxoddan bajarish kerak degan savol ham tug'ilishi mumkin. Azizlar, eng optimal variant, bu eng qulay, barchaga qulay bo'lgan, ko'pchilikka ya'ni to'g'ri keladigan variant bu 3 podxoddan bajariladi. Atkazgacha, ya'ni charchab qolguningizgacha, bir marta charchab qolguningizgacha qildingiz, 30tami, 20tami, 40tami atjimaniya qildingiz va taxminan 35-40 sekunddan bo'lganingizdan so'ng yana xuddi shu tarzda bajarasiz. Azizlar, ko'pincha e'tibor beradigan bo'lsang, ushbu atjimaniya mashqini bajarganimizdan keyin ko'kragining o'rta qismi ishlaydi va yuqori qismi qolib ketadi. Endi yuqori qismini shug'ullandi, ya'ni mashq qildirishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Bizga yuqorida aytib o'tganimizdek, bunda oddiy stol kerak bo'ladi. Demak, stolga oyoqlarimizni chiqaramiz. Stollarni oyoqqa chiqarganimizda bizni oyoqlarimiz yuqorida, yuqoriroqda bo'ladi tanamizga nisbatan va bunda bizni ko'kragini aynan yuqori qismi ishlaydi. E'tibor berib qaraymiz azizlar. Bu xuddi agar trenajyor zaliga borgan bo'lsangiz, yuqoriga, ya'ni skameykasi yuqoriga qaragan 45 gradusda bo'lib va jim ishlaysiz. Ana shunda ko'kragining yuqori qismi ishlaydi. Bunda biz xuddi shu vaziyatni, o'zimizga qulay bo'lgan, xuddi ana shu tanamiz yuqoriroqda bo'lgan vaziyatda biz aksincha pastda qilib bo'la olyapmiz. Sababi bizni yukimiz orqada bo'ladi va o'zimiz tanamiz va yoki mana shu ruksak bo'ladi. Shu sababdan mana shunday holda
ajimani bajariladi, oyoqlar ko'tarilgan holda. Bunda biz aytib o'tganimizdek, ko'krakning yuqori qismi ishlaydi, azizlar. Ko'rib o'tishingiz mumkin. Ushbu mashqni yana birini ko'rib o'tdik, ya'ni qo'llarni bir-biriga qarama-qarshi qo'ygan holda ham bajarsak bo'ladi. Ko'krakni aynan yuqori qismiga ishlash uchun. Mana shu tarzda sizlar. Yana bir ajimani turini ko'rib chiqamiz, azizlar. Ushbu unaqa katta farqi yo'q, lekin buni ham samarasi juda yaxshi. Bu qanday? Demak, ajimani bajarayotgan vaqtimizda zirvnoy deymiz, qo'llar ozgina yerdan uziladi. Bunda ko'krak muskullarini iloj kerak berilgan holda mashq qildiriladi. Bunda ko'kraklar juda yaxshi charchaydi va sizni juda foydasi yuqori bo'ladi, azizlar. Azizlar, mazkur mashqlarni uch xotobdan bajarishga harakat qilamiz. Demak, ko'krakni yuqorisiga uch xotob bajariladi, oddiysidan yoki agar sizga og'irliklar yetmayotgan bo'lsa, ruksak yordamida aytganimizdek, baklashkalarni suv to'ldirilgan holda ichiga solamiz va demak, ajimani qilishni davom etamiz. Mazkur mashqni haftada bir marta yoki ikki marta uch xotobdan bajarasiz. Yuqori ko'krak yuqori qismiga uch xotob. Azizlar, shunga e'tibor berishingiz kerak. Ushbu mashqlarni atkazgacha, ya'ni siz umuman bajara olmay qolganingizgacha qilishingiz shart. Bunda sizda effekt juda yaxshi bo'ladi, samarasi juda yaxshi bo'ladi. Agar siz erinchoqlik qilgan holda 10 ta qilgan joyingizda 4 ta 5 ta qilib bo'ldi, men qilmayman deydigan bo'lsangiz, bunda hech qanday foydasi bo'lmaydi, azizlar. Shuni e'tiborga olishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Demak, haftada bir marta yoki ikki marta atkazgacha, ya'ni qilolmay qolguningizgacha yaxshi bajarasiz, bunda albatta bir oy ichida ko'krak muskullaringiz juda yaxshi tartibga o'zgaradi, azizlar. Azizlar, videorolik sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va biz bilan qoling. Keyingi videorolikda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.